Nima balo, yana gap so'z, butun shahar, butun ismiy gapirib yotibdi. Kim nima qilmoqchi bu yerda? Bu hozir Sensiya Shavkatning xususiy tadbirkor, investitsiya kiritaman deb mana bu holatga olib kelgan. 23-yilda yana o'ryapti, mana ham zabur bilan o'rab turib mahalla binosini buzyapti. Plashatkani ham biz tekshirdik. O'ng tarafida diski plashatka bo'lganmiz. O'rtada fontan bo'lgan. Bular o'rganyapti-da. Birinchi bilishar, qarashadi, keyin tashlandiqqa aylantirishadi, keyin yopishadi sekin, daraxtlarni yo'qotishadi, betonlashadi. Shu bilan ana qarabsanki, zo'r uchastka. Atrofdagilar ham ha mayli bo'pti, bir bola bo'lsin, bunaqa yotgandan ko'ra deydi. Shahar prokurori siz. Qarang bu masalalarga, kim qarayapsizlar qaramasalar. Bu nima deganga, bu jinoyat-ku bu. Kimdan norozi bo'ladi xalq? Bu hammasi bu atrofdagi nechta odam bu yerda yashaydi. Shavkatni o'z jinoyat ishi qo'zg'atildi. Sразу biz xabar topganimizda. Mana endi qarang, men sizga shu topshiriqni berdim. Butun shaharda xatlov qilindi. Xalqqa qaytarib bering buni. Bu xalqniki-ku. Hech kim, hech qanaqa tanish bilish bo'lmasin. Следи за этим. Bularning orqasidan baribir ham qanaqadir kuchlar bor-da, yigitlar. Понимаешь? Prosto odamlar bu ishni qila olmaydi. Bu degan o'zidan ketgan blatnoylar bu ishni qiladi. Hozir aytganingizdek javobgar qilib, doказательно накажем. Hamma zaborini oldirib tashlaymiz. Tekislab betga detskiy plashatkani vasanomit qilib, odamlarga joyini qaytarib beramiz. Archa bayram qilib yormanglar. Shaharda dizayn kodini o'ylash kerak, bu muhim masala. To'ppa-to'g'ri, bu bor dizayn kodi. Men ko'rib turibman sizlarning dizayn kodlaringni. Sharmanda hamma joy gul bosib ketgan. Men aytgandek, na blatnoy qoladi, na o'zidan ketgan qoladi. Jazo muqarrar. Rahbarimizga qilgan gap. Hamma teng, понятно? Sizlar qarab yuringlar. Bo'ptimi? Sizga ishonyaman. Siz ham o'zingizni ko'rsating. Siz ehtiyot bo'ling, dizayn kodu и так далее. Hokimga yetkazing. Mana sharmanda qilmasin.